750 atrofida. 750 atrofida. Mo'ljallab kelishsam bo'ldi. Gap yo'q, jigarlar. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, sizlar mazza qilsangiz bo'ldi do'stlar. O'zbekistondan chiqib ketsanglar bo'laveradi jigarlar. Xolosilar Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, oyga ketmaysizlar, faqat oylik to'lovini to'lab qo'ysar, shuni o'zi kifoya jigarlar. Turibsizlar 500 dollarga. Odamlar skuter olib menyapti, lekin biz sizlarga butun mashinani ko'rsatamiz. Bo'lmasa Sobir aka ko'p gapirib o'tirmaymiz aka. Birinchi o'rinda Mogo kompaniyasi beravering aka, rahmat katta. Sizga ham. Mogo deysan 10 millionga qilib beraman aka. 8 ga bermaysizmi? Bering xalq mazaxsi. 10 beraman aka. Bering 8 ga aka. Aka 12 demadim, 16 demadim, 10 ga shuna kesim minib chiqib ketsin. Bitta pasport. Bitta pasport. Imkon shu bilan dedingiz aka buni 9 million so'm. 8 million so'm. 8 million so'm. Bunisi 9, bunisi 8. Mana kelsa kelsin 7 million. Do'stlar, mana 15 million 600 ming so'm deb ustor shunda chiqib ketadi bemalol. Gap yo'q. Qarang aka, bitta pasportga deyapsiz? Bitta pasport. Ha, ish joyidan ma'lumotnoma, spravka, mahalla pahalla kerak emas. Ish joyidan spravka kerak emas. Siz o'zlar do'stlar, sanani eslab qo'yinglar, sababi bugun 12 may soat 11:15 da syomkani boshlayapmiz. Inshaalloh ko'rib turgan vatandoshlarimiz esda qoladigan kun bo'ladi. Sababi xuddi shu sanada Mahmudjon kanaldan ko'rib, bitta telefonni puliga mashina oldim. Esimda o'sha damlar, o'zuvchar gilamlar deb esda qoladigan kun bo'ladi. Xudo xohlasa do'stlar, Toshkentdamiz Sobir akam bilan birgalikda Mahmudjon deyapti, O'zbekistonda eng arzon boshlang'ich to'lov bilan Mogo leasingdan sizga chotki mashinalarni ko'rsatib beraman deyapti. Sobir aka, assalomu alaykum. Qandaysiz? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Olyapsizmi? Nima gap, aka? Nima bo'lyapti? Hurmatli obunachilar. Narxlar xudo xohlasa qanaqa bo'ladi, aka? Xudo xohlasa bo'lgan. Chotki berasizmi? Kami 500 dollargacha. Hazlashmas. Bitta telefonni puliga. Qilib beramiz, aka. Oshna og'aynlar bordir do'stlar, iPhone yoki Samsung ishlatib yurganlar bor, 1000 dollar, 1200 dollar, 1.5 ming dollargacha. Lekin sizlarga o'sha pulni yarmiga 500 dollarga bosh to'lov do'stlar. Bemol mashinalarni minib ketsanglar bo'ladi. Qancha vaqt ichida minib ketish mumkin? 2 soat, uzog'i bilan 3 soat. Uzog'i 3 soat beriladi do'stlar, lekin undan ham erta bitib qolishi mumkin. Aka, yana bitta narsa bor-da. O'zingizdan qolar gap yo'q. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda, masalan, siz hozir aytayapsiz, 500 dollar bilan bitta mashina minib ketsa bo'ladi, deyapsiz. Bo'ladi. Ish qilib chaqirib olguncha 500 dollar deb kelgandan keyin 200 dollar mononga, 300 dollar mononga, 500 dollar mononga deyilmaydimi? Hozir men cheklab beraman, nomerlarigacha. Videoda ko'rishsin. Именно shu mashinani deb kelishsa, agar sotilib ketmagan bo'lsa, o'sha mashina o'sha narxda qilib beramiz. Gap yo'q-a. Ortiqcha kseri kopiyaga ham pul olmaysiz. Yo'q. 1000 so'm. Hammasini men belgilab narxini aytib chiqaman. Hammasini do'stlar, belgilab narxini aytib chiqamiz. Davlat raqamlariga e'tiborli bo'linglar, yilini, kraskarini, ham yo'g'ini aytamiz jigarlar. Shuning uchun oldindan bittadan like, poddershka, kommentariyga manchaqli niyat qilib yozib qo'yinglar do'stlar. Oldin o'zlardan qolar gap yo'q. Mashinaga erishish juda ham qiyin edi, sababi avtokredit, variant, nasiya degan narsa juda kam bo'ladi. Hozir ancha ko'payib qolgan do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, 500 dollarga. Odamlar skuter olib menyapti, lekin biz sizlarga butun mashinani ko'rsatamiz. Bo'lmasa Sobir aka ko'p gapirib o'tirmaymiz aka. Birinchi o'rinda Mogo kompaniyasi beravering aka, rahmat katta. Sizga ham. Mogo kompaniyasi qanchadan beri ish faoliyatini olib boradi aka? 2018-yildan beri. 2018-yildan beri Mogo do'stlar o'z ish faoliyatini olib boradi. Buni oldin ko'p ko'rsatganman, o'zlardan qolar gap yo'q, ko'pchilik so'ragandi. Buni o'zini maxsus sayti ham bor, boshqa davlatlarda ham filiali bor aka. 18 ta mamlakatda bizani davlatda ish faoliyat yurg'izamiz. O'zbekistonda 8 ta viloyatda bizani hozir filialimiz bor. Gap yo'q. Hali yana ochilyapti. Sekin-asta. Sobir aka, именно shu Sergeli avtomashina bozoridagi filiallar hozirgi kunda qaysi viloyatlarga o'z xizmatini ko'rsatadi? Shu haqida gapiring. Hamma 12 ta viloyatga xizmat ko'rsatadi. Biz hozir bonus qildik. Ya'ni boshlanish to'lov 10% bilan Toshkent viloyati, Sirdaryo, Jizzaxga. Qolgan viloyatlar ham qolib ketmagan. Qolgan viloyatlar qolgan viloyatga chiqarib beradi. Gap yo'q. Ya'ni Samarqand, Qarshi, Termiz hammasida filiallarimiz bor. Demak, bemol O'zbekiston bo'yicha Mogo xizmat ko'rsatadi. Shunaqa. Gap yo'q. Bo'lmasa boshlaydik aka, qaysi mashinada mana legendadan boshlaylik jigarlar, bitta like bosib qo'yinglar. Hop. 1 2 3. Aha. Mana 27 million bilan chiqib ketardi. Xo'p, xo'p. Mashina mana bo'lsa bo'ldi, kelsin 20 milliondan qilib beramiz aka. 20 milliondan qilib beramiz. Mahmudjon kanaliga necha puldan qilib berasiz? Mahmudjon kanalidan kelyapman desam 18 milliondan qilib beraman. Men hozir nomeri bilan oling mana. Do'stlar, skidkalar boshlanyapti. Gap 500 tashlang mana. 500 mana. Skidkalar boshlanyapti mana. Maxsus bizning kanal uchun do'stlar 2 million nazatiga ham berib o'raman deyapti.
18 milliondan bosh to'lov mashinchilarni olib ketasizlar. Kraskasi qanaqa bu mashina? Toza. Top-toza yurganichi? 140 mingdan 130 ming. Yili nechchi edi aka buni? 2015ga 2014. 2015ga do'stlar 2014 avtomashina ko'rib turganlardek, tonirovkalari ham qilingan, orqa tomonlarini ham ana sarga holati, kraskalari ham top-toza yozyapti, muammosi yo'q jigarlar. Chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Oldi tomonlari ham ana sarga ko'rinishi. Standartlari bilan bemalol shuni ko'rsating, mana shu mashinaga Mahmudjondan man deb kelishsin qilib beramiz. Gap yo'q aka. Ha, kelsan aka, 9 millionga qilib beraman. Qaysini? Bo'lsa bo'lsin mana mashina. Hazlashmang aka. 9 millionga chiqarib beraman. Seriyozmi gapiryapsiz? Nomerini mana oling aka. Do'stlar, 9 million so'mga. 9 millionga chiqarib beraman. Dollarga necha bo'ladi shunda bu? 750 atrofida. 750 atrofida. Mo'jallab kelishsam bo'ldi. Gap yo'q jigarlar. Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, sizlar mazax qilsangiz bo'ldi do'stlar. 84 ming yurgan ekan bu 2015-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 do'stlar. Kraskasi qanaqa aka buni? 9 milliondan boshlab 9 ko'rasiz holatini, orqalarini ham tonirovka qilingan, bemalol murojaat qilasiz. Biz video olamiz. Sobir aka, bu mashinalarda motor hadovi korobkalariga mashina zo'r. Mutaxassislarimiz tekshirib oladi. Tushunarli. Lyubov ustasini olib kelib tekshirtirib oladi. Kraskalarga javob berasizmi birinchi o'rinda? Kraskasiga javob beraman. Aha. Kelsin, ustasini olib kelsin, tekshirtirib olsin. Agar birorta joydan qarang, birorta joydan tekshirsa, kraska chiqib qolsa necha pul berasiz? Ayting mana. Yo'q, bu mashinani hozir siz buni ko'rayotganingiz detalda kraskasi bor. Ikkita detal. Ikkita detalida bor. Aha. Aha. Buni kelib tekshirsan. Xo'p, qolgan toza deganlaringizda-chi? Aka, u mana qora Spark bo'lsa bo'lsin ana. Aha. Chiqarib beramiz aka. Gap yo'q do'stlar. 8 millionga chiqarib beraman o'shani. Sizdan bo'ldi. Do'stlar, hozir 9 millionlik Nexia'ni ko'rsatyapman. Motor Bro 6, konditsionerlari bor, eksklyuziv mashina. Sizlar uchun tayyor toychoq, kelasiz, choptirib ketasiz demoqda do'stlar. Mana orqalarini ham ko'ylar holatini, ideal holati deganlarga, balonlargacha do'stlar mana ko'rib turibsizlar holatini. Chiroyli qilib mashina qilib beramiz. Xo'p, do'stlar, hozir necha yilgacha beryapsizlar bu mashinani? 5 yilgacha beryapmiz. 5 yilgacha beryapmiz, bitta pasport evaziga. Bitta pasport? Bitta pasport keladi, rasmiylashtirib qilib beramiz. Tushunarli. 2-3 soat vaqt ketadi. 2-3 soat vaqt ketadi, do'stlar. Spark bormi Mahmudjon deganlarga? Bor, do'stlar. Mana Mahmudjon kanalidanmiz desam, mana qora Spark aka. Aha. 8 millionga chiqarib beraman. Bunisini? Imminda sizdan kelsa. Bitta ko'rsatayapsizlar aka, yili nechchi buni? 2014. Kraskasi toza. 2014 kraskasi toza Sparkimiz. 170 ming yurgan. 170 ming yurgan do'stlar. Benzinda. Mashina benzinda. Metan qo'yilmagan ham. Faqat metan qo'yilmagan. Gap yo'q. Do'stlar, salonlar ukam deganlarga mana sizlarga salonlarini ham holatlari, ko'rinishlari. Bemo. Motor hadovi korobka ham yo'q joy-joyda. Hamma narsasi chotki. Bemalol Lyubov ustasini olib kelib tekshirsan aka. Lyubov ustasini olib kelasizlar, tekshirib olib ketaverasizlar, telefon qo'yinglar do'stlar. Qop qorasidan so'raganlarga. O'sha aytib o'tilgandek 10% bosh to'lov bo'lsa telefon qilaverasizlar. Sizlarda hozir eng yili past mashina qanaqa aka? 2014 eng kami. Eng kami do'stlar 2014-yilgi mashina sotilmoqda, ko'rib turganlaringizdek. Oqini yili necha aka? Oqi ham 2014. 2014. Kraskasichi? Toza. Toza. Narxi 88 million. Aka. Narxi 88 million. Yurgani qancha buni? Yurgani 142 ming. 142 ming yurgan. Buni necha pul bilan chiqarib berasizlar aka? Mana keling aka, 17 million 600 boshlang'ich to'lov yozilgan. Aha. 17 million 600 yozilgan. Xo'p. Mana shu mashinani kesa-kesin mana 12 millionga chiqarib beraman aka. Kesa-kesin 12 millionga do'stlar chiqarib beramiz. Mahmudjondan deysan? Mahmudjondan deilsin, tamom. Salonlarimiz ko'ylar holatini, davolasa ideal holat ukam deyapti. Ko'rinishlari tonirovka ham qilingan. Motor hadovlarida ham umuman ish yo'q aka. Oladi mina. Ideal. Mashina ideal. Lyubov ustasini olib kelib tekshirasiz. Lyubovni olib kelasiz, tekshirib olib ketaverasizlar do'stlar. Mana sizlarga yana bitta bu GK X Svetda yili 2020 ekan akalar. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi top-toza, benzinda 54 ming yurgan. Benzinda do'stlar 54 ming yurgan, sizlarga yana bitta Spark. Bunga ham o'sha orqalarga tonirovka qilib qo'ygan, nariga tomon ochiq ekan. Hozir ko'rsataman. Balonlarga ham bitta nazar solpayapsizlar. Mashina chotki bo'lib turibdi jigarlar. Motor hadovi ham yo'q ekan, joy-joyda deyapti. Xo'p, mana ko'rinishlar mumkin. Pozitsiyalar 3, mexanika, patologlarni ham ko'ryapsizlar. Hop, aka yana bitta savol bordi. Buni oldin hal qo'yaylik, necha pul bilan chiqadi bu bosh to'lov? Aka, o'zi 30 million edi, 25 million bilan bosib yuboramiz aka. Mahmudjondan desa mayli aka, 22 million ketdi.
30 milyondan berilayotgan mashina do'stlar 22 milyondan bizi kanal uchun bomba aksiya. Qayerda bor jigarlar? Faqat Mogoda bor. Telefon qila olasan. Qarang, 3 soat aka, shunda rasmiylashtirib beraman, shunda chiqib ketadi bemalol. Gap yo'q. Qarang aka, bitta pasport kerakmi? Bitta pasport. Ha, ish joyidan ma'lumotnoma, spravka, mahalla pahalla kerak emas. Ish joyidan spravka kerak emas. Biz o'zlari bilan muloqot qilganda o'zlari bilan bila olamiz. Necha oylik, qanaqa, nima, hammasi o'zlari. Yana bitta eng ko'p beriladigan savol aka, agar nomimda kredit bo'lsa, boshqa uydami yoki boshqa mashinadan bo'lsa imkoni bormi deganlarga nima deymiz aka? Endi u holatda biz ko'ramiz, qanaqa to'layaptilar. Oylik to'lovni kech qolyaptilarmi? Kech qolmayaptilarmi? Agar yaxshi to'lasa, bizda e'tiroz yo'q aka, shuni. Ya'niki kelgan mijozimiz chorni spiskda bo'lmas kerak. Qora ro'yxatda, to'g'rimi? Vaqtida do'stlar uyog'ini hal qilib yurgan bo'lsalar, bular ham muammosi yo'q chiqarib beradi. Yana bitta savol, sizlardan mashina xarid qilgandan keyin endi ko'pchilikni o'zingizdan qolar gap yo'q. Rossiyaga boraman dedi, u joyga boraman, bu joyga boraman dedi. Muammo bo'lmaydimi aka, chetga chiqishda? Aka, ayrim mijozlarim bor o'zimniki. Rossiyaga taksi qiladi. Именно shu mashinada. Qozoqqa chiqib kelgan mashina mijozlarim bor. Rossiyaga taksi qilgan klientlar bor o'zim. Kelib, aka, men shunaqa chiqib keldim deb aytishadi. Gap yo'q. Agar nimadir bo'lsa, o'sha bolalarning nomerini beraman. Yesichu so'rashsin qiziqqanlar. Gap yo'q. Kelinglar do'stlar, so'rab olib ketinglar. Sobir aka, endi videoni boshdagi kar-kar qilib qo'ydim $500 deb. Aka, $550 deb. Bormi shunaqa mashinalarimiz? Birinchisi. Ketdi mana 9 million. Nomeri bilan oling aka mana 9 million so'm mana 512 HK. Yili nechi buni? Bu 512 HK bu yili 2018. Xo'p. Aha. Bu bor 2014. Bu 2014. Buni kraskasi qanaqa aka 18 da? Kraskasi toza. Kraska toza. Yurgani chi? 112000 bo'lishi kerak. 112000 do'stlar. Motor, xadavoy, korobka hamma yo'lga javob topadi. Hamma narsasi chotki. Hamma narsasi. Kelib, ustasini tekshirib ko'rib olishsin. Salonlarini ham hozir motorlarini ham bitta sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Mana motorlari, metan gazlari bor, 4 tallik motor do'stlar, gidravlika, konditsioneri ham bor do'stlar. Mashinaning yilini ham yaxshilab eshitdinglar, 2018 jiganlar. Muammosi bitta pasportga bo'yam do'stlar. Nechpi bilan dedi zaka buni? 9 million so'm. 8 million. 8 million so'm. 8 million so'm. Bunisi 9, bunisi 8. Mana kelsa-kelsin 7 million. Do'stlar, mana 15 million 600 ming so'm deb aytilayotgandi bizi kanal uchun. Jigarlar aytib o'tilgandek skidkani boshqa yarim puliga qo'yaryapti. Like bosib kanalga obuna bo'lib, poddarshi qilish esdan chiqmasin jigarlar. Buni yili necha ki? 2014. 2014. Kraskasi qanaqa? Yurganichi? 140 atrofida-da. 140-142 atrofida. Kraska toza. Eshitdinglar probegini do'stlar, holatlari, ko'rinishlari bemalol kraskalarini ham tekshirtirib olaversin demoqda. Orqa tomonlarini ham mana do'stlar ko'rib turibsizlar holatlari. Muammosi yo'q, telefon qilib olasizlar. Xo'p, avtomashina old tomonlarini ham deganlarga mana old tomonlarini ham holati. Bu nechpi bilan chiqyapti aka? Mana bu narxi. Buni sizni ayting buni, buni. Bu mana 7 millionga chiqib ketadi aka. 7 millionga chiqib ketadi. Kesin 10% qilib beramiz. 10% beramiz. Obязательно. Bir bizni kanal uchun yana bir. Mana Mahmudjondan deysang 7 million. Aka, imkon yo'q birar 5 million, 3 milliongami? Unda o'xshab ketam. Unda sana kelishsan kelgandan keyin. Do'stlar, maslahat qilamiz, chiroyli qilib skidkalarini mo'shni qilib beramiz, murojaat qilasizlar. Yana bitta Spark so'raganlarga. Bu qanchaki? Aka, o'zi 18 million bilan chiqayotdi bu mashinamizni o'zi. Aha. Kesin mana 10 million. 10 million. Mahmudjondan deysan 10 millionga qilib beraman aka. 8 ga bermaysizmi? Bering xalq mazasi. 10 beraman aka. Bering 8 ga aka. Aka 12 demadim, 16 demadim. 10 ga shuna kesim minib chiqib ketsin. Bitta pasport. Bitta pasport. Imkon qadar 3 soat masi ertaroq bitkazib berasiz. Mahmudjondan deysan aka, bo'ldi. Qilib beraman. Do'stlar, Mahmudjondan deysh esdan chiqmasin, promokodlar mana sizlarga yarim puliga skid keladi. Akalar mana первый взнос deb yozib yotibdi. 17 million 400 ming so'mdan aytilayotgan narsalar yarim puliga berilib yuboryapti jigarlar. Bosaverasizlar. Mashinaning salonlari ukam deganlarga bitta ko'ylar salon qismlarini patologlarimiz do'stlar holatlari pozitsiyasi 2 GSV svetda sizlarga Spark do'stlar. Kelinglar, ko'ringlar mashinani mazza qilib minib ketinglar. Har bitta ko'rsatayotgan avtomashinami davlat raqamini eslab qo'yinglar. Ertaga shtobi kelgandan keyin unaqa bo'libdi, bunaqa bo'libdi degan muammolar bo'lmaydi. Lashi Sobir akam o'zlari ham buni bot-bot takrorlayapti jigarlar. Kelishsam mana. Bu yog'i mana dehqonchilik matizlarimiz aka. Ha, 7 million, 7 million mana. 7 million. 7 million, 7 million, 7 million do'stlar.
Yili nechi bo'lgan aka? 15 mi? 2015. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi toza. Kraska toza. Yurganichi? 100 dan oshiq. 100 dan oshiq do'stlar. Kraskasi toza 2015. Bu benzin shakliga aka? Benzin aka. Ana sizlarga ko'rinishi, holati 145 ming yurgan ekan. MX Spice'da do'stlar, bu ham benzin yurgan ekan. Avtomashina ko'rinishlari joy-joyida. Hamma yo'g'i muammosi yo'q do'stlarim. Ana oldi tomon, orqa tomonlari ham hamma yo'g'ini ko'ylar. 5 bormi Mahmudjon deganlarga 5 tan bor do'stlar. Yili necha aka buni? 14. 14. Kraskasi qanaqa? Toza. Toza. Yurganichi buni? 150 ming. Bu ham 7 million bilan chiqadi. 7 million bilan shunday keladi, chiqib ketadi. Do'stlar, 7 million bilan shunday keladi, chiqib ketadi. Ana sizlarga ko'rinishlari holati, sidinglari, avtomashina bu tomondan ham ko'rinishlari. Bemalol sharoitga qarab olib ketsalar bo'ladi deganlar. Xuddi shuni oldida yana bitta oppog'i, bu ham MX Spice'da. Bu ham 7 milliondan chiqadi. Bu ham 7 million aka. Ehe, do'stlar, raspradajani bombasi bo'layaptikan-ku. 15 ekan aka bu ham. 2015. Kraskasi qanaqa edi buni? Toza. Toza. Jigarlar yurganichi? 160 ming. 160 ming yurgan, tonirovka ham daje qilinmagan. Metani bormi buni? Benzin. Benzinda do'stlar. Bemol telefon qilib rastlar akalar. Murojaat qilib aloqaga chiqib, metan bilan aka 7 million. Unisi qaymoq rangi. Qaymoq rangi. Qaymoq rangi do'stlar, metani bilan 7 millionga chiqadi. Buni yili necha aka? 2013. 13. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Kraska toza do'stlar. Yurgani? 132 ming yo 133 ming bo'lishi kerak. 133 ming do'stlar yurgan ekan avtomashina. Salonlarimiz ham ko'rilar holatlarini. Bemol jigarlar 12 viloyatdan murojaat qilsalar bo'laveradi. Imkon qadar skidkalarini qilib beramiz do'stlar. Bu ham sizlardan aka Spark. Bu ham bizdan. Yili necha buni? 2015. 15. Bu necha bilan chiqadi aka? 16,5 million bilan chiqadi. Kesin mana 10 millionga qilib beramiz aka siz uchun. 16,5 milliondan berilayotgandi bizni kanal uchun maxsus skidka. 10 milliondan. 10 milliondan. 10 milliondan do'stlar, qilib beramiz, murojaat qila olasizlar. Gap yo'q. Yurish-turishlar hamma yo'lga javob aka buni. Hamma narsasi chotki. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Qarab ko'rib olsinlar. Gap yo'q aka. Xudo xolasa, aytilgan gap, aytilgan gap do'stlar. 34 ming aka. Xo'p do'stlar, mana bu tomondagi Sparklar hammasini ko'rsatdim. Matiz, Spark, Nexia ko'rib turgan barcha mashinalar aytilgandek bosh to'lov do'stlar 5 million so'm, 6 million so'm, 7 million so'm, 8 million so'm. Xullas skidka qilib, skidkani skidkasini sindirib tashadi Sobir aka. Albatta telefon qilinglar, sharoitga qaranglar, muammosi yo'q, murojaat qilinglar do'stlar. 12 ga 24 bo'lar ishlashaveradi. Xo'p. Sobir aka endi sekin-sekin tushuntiraylik. Joyimiz tushuntiraylik. Keyin yana savol bor sizga, aka. Mana amaliy fanlar universiteti. Xo'p, bu tomonda. Sergeli mashina bozoridamiz. Sergeli mashina bozori shuna glavniy darvozasi, mana masjiddan kirganda vagon ro'parasi. Shuna kirganda o'ng qo'lda mana almashamiz bannerni tagida. Gap yo'q. Ha. Kelsin, mana hammasining ustida Mogo deb yozilgan. Gap yo'q. Kelsin, ko'rsinlar, olsinlar. Sobir aka, duo olsa Mahmudjon kanaldanman desa albatta aka aytilgan gapingiz ustidan chiqishingiz kerak. Sabab ikkalamizga ham minus bo'lib qolmasin. Ertagalar. O'zidan qolar gap yo'q. Mana aka, mana mana shu nomerda mana mana shu mashina. Aha. Kelsin, kelsin mana mana shu qilib beramiz aka, tanlasin. Gap yo'q. Mashinada do'stlar, hozirgida tabir 15 ta yoki 20 tacha mashina turibdi jiganlar. Tanlab olasizlar. Yana bitta savol. Endi o'zidan qolar gap yo'q. Bu narsalarimiz orasida puli ko'plari ham bor-da endi. Ko'pchiligi endi o'rta hol o'zimga o'xshagan, lekin puli ko'p, mana Cobalt olaman degan, Malibu olaman degan akalarimiz bor. Aka, bizaga boshlanish to'lov 30% to'lov qilsa, halol narsa savdo qilib beramiz. Ya'ni kelishilgan summa, penya, jarima degan narsalar bo'lmaydi umuman. Hop. Bu 30% boshlanish to'lov bilan. Mobodo bizani mashinalar yoqmasa, ko'chadan, bozordan любой tanlasin, yil 2014 dan yuqori bo'lsin, probeg 200 dan oshmasin. Kraskasi detal asosida tekshiriladi. Biz o'zimiz mutaxassisimiz bor. Tanlab olib kelsang, olib beramiz. Buni ham, buni ham qaysi biri qulay kelsa, o'sha tartib bo'yicha qilib beramiz. Narsa savdosi, narsa savdo 10% sa 10%, 20% sa 20%. Hammasi. Gap yo'q. Gap yo'q. Endi qarang, yana bitta narsa. Masalan, keldi, sizlarni ofislarga tashrif buyurdi, mashina yoqdi. 5 yilga shartnoma olyaptimda mijoz. 5 yilga shartnoma olgandan keyin endi Alloh beraman desa hech narsa emas, har bir bandaga aka 1 yilda 5 yilda topadigan pulini topib qo'y, uzib yuboraman Sobir aka, meni hisoblayinchi desa, qarang,
1 yillik degan to'laydi, to'g'rimi? 1 yillikini to'laydi. Qolgan 4 yilligi minus havoga uchib ketadi. Uchib ketadi hammasi. 2 yilda yoqsa 2 yil, 3 yilda 3 yil. Hammasi ketaveradi aka. Jigarlar ko'rib turibsizlar, mana sizlarga yana qanaqa savollar bo'lsa, albatta kommentariyada qoldiringlar. Mashinani olgandan keyin bemol O'zbekistondan chiqib ketsanglar bo'laveradi jigarlar. Xolosilar Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, oyga ketmaysizlar, faqat oylik to'lovini to'lab qo'ysizlar, shuni o'zi kifoya jigarlar. Bemol murojaat qilinglar akalar, mana 5 yil davom turib 3 yil zuvorish, 1 yil zuvorish hamma birodarlarimizga nasib qilsin do'stlarim. Imkon qadar ma'lumotlar berishga harakat qildik Sobir akam bilan birgalikda. Agarda biz hammasini ipidan ignasigacha tushuntirganimizda 2 soat video bo'lib ketardi, sizlar ham zerikib qolardi. Shuning uchun vaqtlar olmadik, lekin ekranda nomerlarni qoldiraman. Bu nomerlarga ham murojaat qilsa bo'ladimi aka? Bo'ladi aka. Mana shu nomerlarga ham yoki murojaat qilsanglar, pastda yozamiz. Pastda yana qo'yamiz do'stlar. Labor o'rganma ma'lumotlarni bera olasiz aka. Qanaqa aka? Gap yo'q. Qarang. Bitta familiyaga ikkita mashina olsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo'q, bitta aka. Bitta familiyaga bitta mashina olish kerak. Demak, ikkita olmoqchi bo'lsangiz, ikkita aka kelib turib, olib ketsangiz bo'ladi ekan jigarlar. Yana bitta savol, 2015-yil minib yurgan mashinam bor, Spark desin. Sobir aka, bu mashinani ko'ring, baholang. Xuddi shu mashinani menga Cobalt qilib beringlar, 24 pachka bo'lsin desa, imkoni bormi? Mashinani ko'ramiz, tekshiramiz, narxida kelishsak qilib beramiz aka. O'rtadagi razinsani qilib berasiz. O'rtadagi razinsamiz, shuna mashinasini prosta shu joy o'zida sotib olamiz. Gapi. Yaxshi mashina bo'lsa, shuni prosta sotib olamiz. Qo'liga egasiga naqdni beramiz. O'sha puldan boshqa mashinani to'lov qilsanda yangi mashina olsak, qilib beramiz. Gap so'z yo'q. Do'stlar, Sergeli filialimizga bemalol tashrif buyuringlar. Sobir akaning o'zlari xuddi shu yerda akalar. Albatta kanalga obuna bo'linglar jigarlar. Bemalol joylarda jigarlar. Shuni bozorga chiqinglarda, xuddi shunaqa holatdagi mashinalarni qaysi bank, qaysi mashina purish, o'z 500 dollarga, 600 dollarga, 700 dollarga boshlovchi qilib mashina kimdir beryaptimi deb turib, bitta savol berib qo'yinglar o'zlaringizga do'stlar. Qolgan akangiz Sobir aka telefon qilsa, chotki qilib tushuntirib beradi. Aka sizga ham katta rahmat. Rahmat katta. Sog' bo'ling. Kelganingiz uchun. Buning zo'r bo'lsin. Addushi bratlar, sizlarni kutib qolamiz. O'zlaridan qolar gap yo'q. Mogo bilan pashti 3 yildan beri birga ishlaymiz. Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkentga kelib, akalar syomkani bosyapmiz. Sizlardan like, podpisha, kanalga obuna bo'lish, nima savol bo'lsa kommentariyaga yozinglar, imkon qadar javob berib ketamiz. Nomerlarga murojaat qilinglar, muammosiz hamma savollarga javob topasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar akalar. Yaxshi ko'rishguncha.